Qayerga? Ha, Namangan viloyat qo'g'irchoq teatri shu yermi? Ha, axir bu yerda tomosha bo'ladi. Xabaring yo'qmi? Hey, menga qara, ha, yangi yil tomoshasi hademay boshlanadi. Ha, tomoshamizga Qorbobo va Qorqiz kelishini aynan men kutib olishim kerak. Ha, shuning uchun shoshilib ketyapman. Ha, sen bir o'zing nima qilasan? Ha, bir o'zim, bilasanmi, bu yerga hozir ana bu yovuz yalmog'iz kampir va qolaversa uning haligi gumashtasi yovuz qarg'a ham tashrif buyurar ekan. Ha, bilsang, ular yangi yilimizni buzishmoqchi. Ha, lekin men buni oldini olishim kerak. Shuning uchun meni qo'yib yubor. Seni bir o'zing kuching yetmaydi ularga. Ya, men bir o'zim emasman. Meni do'stlarim ham bor. Ha, ana kelyapti, ana. Aziz Shirintoy bolajonlar, sizlar ham Yangi yil bayramini ko'rishga mushtoqmisiz? Unday bo'lsa, Namangan viloyat qo'g'irchoq teatrida sizlarni kutib qolamiz. Murojaat uchun telefon raqamlari mana bular. Bemalol murojaat qilib, teatrimizga tashrif buyurishingizni kutamiz. Xayr!